Assalomu alaykum qadrli kanalimiz kuzatuvchilari e'tiboringiz markazida. Janglar olamidagi eng so'nggi yangiliklar bilan Sport Plus kanali. Qadrli do'stlar, bugungi dasturimizni boshlashdan oldin agar siz kanalimizga yangi bo'lsangiz, albatta kanalimizga obuna bo'lib qo'ying. Bundan tashqari, kanalimiz rivoji uchun bir dona like bosib qo'ygan bo'lsangiz, bugungi dasturimizni boshladik. Yengil vazn toifasida UFC ning sobiq vaqtinchalik chempioni Dustin Poirier o'zining sobiq jamoadoshi Colby Covingtonga qarshi ATT zalida bo'lib o'tgan sparring haqida gapirib o'tdi. Bundan oldinroq do'stlar, aynan Colby Covington o'sha sparringda Dustin Poirierni yakson qilib tashlaganligi to'g'risida katta gapirgan edi. Ushbu holatga Dustin Poirier quyidagicha fikr bildirdi. Dustin Poirierning gaplari: "Covington hammasini biladi. Bu haqida qolaversa sparringning qanday kechgani haqida gapirmayman. Colbyning o'zi biladi sparringimizda nima bo'lganligini. Covington bilan parter borasida bahslashmayman. U sparringning har bir raundida mendan yuqorida bo'lgandi. Ammo Colby ham bir necha bor ro'y bergan holat haqida biladi" deb aytib o'tgan Dustin Poirier. Mana shu intervyu davomida Dustin Poirier yana bir yengil vazn top jangchilaridan biri Michael Chandler to'g'risida gapirib o'tdi va uning natijalarini tanqid qildi. Bundan tashqari u bilan jang qilishga tayyor ekanligini ma'lum qildi. Dustin Poirierning gaplari: "Sizlar bu bola meni unutib qo'ydi deb o'ylaysizmi? Agar shunday bo'lsa, ahmoq bo'lib qolgan ekansiz. Charles Oliveira hali ham chempion va men bu vaznda birinchi raqamli jangchiman. Chandler UFC'ga kirib keldi va hali oktagonga g'alaba bilan kirib kelgan birorta ham jangchini mag'lubiyatga uchratmadi. U mag'lub qilgan jangchilarning barchasi ketma-ket mag'lubiyat bilan kelayotgan edi. Chandler mag'lub qilgan jangchilarga e'tibor bering. Dan Hooker va Tony Ferguson so'nggi janglarida faqat mag'lub bo'lishgan jangchilar. Chandler esa faqat mana shu jangchilarni mag'lub qilgan. Bu trash talk emas. Men shunchaki sizlarga statistikani aytdim. Men u bola bilan jang qilishga tayyorman. Menga ahamiyati yo'q. Shunchaki jangni tashkillashtiring" deb aytib o'tgan Dustin Poirier MMA Hour nashriga bergan intervyusi davomida. Qadrli do'stlar, siz nima deb o'ylaysiz? Dustin Poirier va Michael Chandler o'rtasidagi jang tashkillashtirilishi mumkinmi? Bundan tashqari, agarda shunday bo'lgan taqdirda Michael Chandler va Dustin Poirierni taqqoslaganda kimni kuchliroq jangchi deb bilardingiz? Albatta, ushbu holat to'g'risidagi fikrlaringizni pastda kommentariyada yozib qoldiring. Barcha fikrlarni o'qib chiqaman. Amerikalik UFC jangchisi Benil Darius Islam Makhachev va Charles Oliveira o'rtasidagi ehtimoliy jang to'g'risida fikr bildirdi. Benil Dariushning ta'kidlashicha, u Islam Makhachevning g'alabasiga ishonayotgan ekan. Benil Dariushning gaplari: "Kim g'olib bo'lishini aytish juda ham qiyin. Sababi Islamning stoykada bosim qilganini ko'rmaganmiz. Charles esa buni amalga oshira oladi. U bajonidil olg'a tashlanadi. Oliveira hujum qilishni yoqtiradi. Bunday jangni kuzatish haqiqatdan ham juda qiziqarli bo'lar edi. Shu o'rinda savol tug'iladi. Makhachev bunga dosh berarmikan? Bunday bosimni yenga olarmikan? Agar Charles agressiv bo'lsa, Islamning masofani qisqartirishi qiyinlashadi. Bu esa vaziyatni yanada murakkablashtiradi. Agar jang shu tarzda o'tsa, qiziqarli tomosha bo'lardi. Aytishim mumkinki, Islamning g'alabasini kutyapman" deb aytib o'tgan Benil Darius Helen Esports YouTube kanaliga bergan intervyusi davomida. Qadrli do'stlar, eslatib o'taman, aynan Benil Darius Islam Makhachevga qarshi jang qilish kerak edi, ammo u oyog'idan jiddiy jarohat oldi va jang qila olmagandi. Bundan tashqari, mana shu yoz oylarida Dana White Islam Makhachev va Benil Darius o'rtasidagi jangni tashkillashtirishga harakat qildi, ammo Benil Darius bu jangni ham rad etdi. Uning ma'lum qilishicha, uning jarohati hali ham tuzalmagan. Mana endi Islam Makhachevning ayni damda kimga qarshi jang qilishi aniq emas. Unga chempionlik jangi berilishi ham mumkin. Bundan tashqari, Dana White aynan Benil Dariushning yana janglarga qaytishini kutish ham mumkin. Do'stlar, siz nima deb o'ylaysiz? Islam Makhachevning keyingi jangi kimga qarshi bo'lishi mumkin? Albatta, ushbu holat to'g'risidagi fikrlarni pastda kommentariyada yozib qoldiring. Mana do'stlar, asosiy xabarga ham yetib keldik. Do'stlar, dasturimizni o'zbekistonlik birinchi UFC jangchimiz Mahmud Murodov bilan bog'liq ajoyib yangilik bilan davom ettiramiz. UFC promotionidagi ilk jangchimiz Mahmud Murodovning qachon oktagonga ko'tarilishi ma'lum bo'ldi. Unga ko'ra, taniqli UFC jangchimiz 3-sentyabr kuni Fransiyaning Paris shahrida o'tkaziladigan UFC Fight Night turnirida dog'istonlik Abu Sufyon Magomedovga qarshi oktagonga ko'tariladi. Qadrli do'stlar, Abu Sufyon Magomedov haqida qisqacha aytib o'taman. Abu Sufyon Magomedov shu paytga qadar faoliyati davomida
29 ta jang o'tkazgan, shularning 24 ta g'alaba qozongan, 4 ta mag'lubiyatga uchragan. Bitta jangda esa durang natijani qayd etgan. Ushbu jang Abu Sufyon Magomedovning UFC'dagi birinchi jangi sanaladi. Uning statistikalariga nazar tashlaydigan bo'lsak, uning ko'plab g'alabalari submissionlar asosida erishilgan. Ya'ni uning ko'pchilik dog'istonlik jangchilar singari kurashchi ekanligini taxmin qilishimiz mumkin. Do'stlar, o'ylashimcha bu jangda ham Mahmud Murodovga ancha qiyin bo'ladi, ammo men shaxsan Mahmud Murodovga ushbu jangda chin dildan omad tilab qolaman. Ishonamanki, Mahmud Murodov bu safar ajoyib g'alabani o'ziniki qiladi. Do'stlar, sizda ham Mahmud Murodovning yaqinlashib kelayotgan jangi hamda Mahmud Murodov to'g'risida qandaydir fikrlar bo'lsa, albatta fikrlaringizni pastda kommentariyada yozib qoldiring. Barcha fikrlarni o'qib chiqaman. Mana do'stlar, bugungi qisqa dasturimiz xuddi mana shu yerda o'z yakuniga yetdi. Videoni oxirigacha ko'rganlarning barchasiga kattakon rahmat. Video yoqqan bo'lsa like, yoqmagan bo'lsa dislike bosib qo'ying keyingi dasturlarimizda. Aynan Sport Plus kanalda ko'rishguncha. O'zingizni ehtiyot qiling, xayr, sog' salomat bo'ling. Sport Plusdan uzoqlashmang.